yakıbı rejistör bu olur. Yani yok edigenleri bor, yok midigenleri bor. Lekin o maneviyat o'zi nimaligini odamlar ko'pchilik ko'pincha o'zi ham tushunmaydi. Kelib bizi bilan choy poy ichib ketsa bo'ladi misolchun. Zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq ma'lumotlarni bilish xohlaysizmi? Professionallarga ahmoqona savollar berishga uyalasizmi? Biz ularga sizni o'rningizga shu ahmoqona savollarni beramiz. Ular savollarga aniq javob berishadi. 10 ta ahmoqona savollar. Men Ravshan Abdusalamov, reklama roliklari rejissyoriman. Endi buni sababi nafaqat O'zbekistonda, hamma joyda umuman bu narsaning saviyasi tushib ketdi. Chunki texnika arzonlashyapti, internet arzonlashyapti. Odamlarda nima deydi, videoni o'rganishgacha bo'lgan etaplar qisqaryapti-da. Ya'ni shunday internetga kiradi, ko'radi qanaqa qilib olishi, kamerani oladi, o'vuradi. Oldin misol uchun odamlar o'qirdi, anu rejissyorskiy nima deydi, universitetlarda yillab o'qib, ya'ni yillar davomida shogird bo'lib, o'rganib, hamma nuanslarini tushungandan keyin o'zini bir rejissyor yoki bir operator deya olardi. Hozir bu narsani nima deydi, bunga erishish juda oson bo'lib qoldi. Yakıbı rejissyor bo'lib olish. Shuning uchun shu bo'lsa kerak sabab, любой xolagan odam o'yatdi bu narsani. Bu sifat bo'lmaydi. Yani yoqadiganlari bor, yoqmaydiganlari bor. Yana o'sha mavzuga qaytadigan bo'lsak, misol uchun qanaqadir bir katta massani ichidan bor 2-3 ta yaxshilari chiqadi. Endi bu yerda sababi ko'p bu narsani. Ikkala tomondan qarsa ikkita qo'ldan chiqadi deydi-yu, misol uchun bu yerda reklamani ishlab chiqaradigan odamda ham bo'lishi mumkin ayb. Ya'ni uni professionalizmi yetmasligi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Bu odam misol uchun zakazchik tomonidan ham bo'lishi mumkin shunaqa narsaki, tushunmasligi mumkin bu narsani, yoki unga kerak emas, yoki byudjeti kichkina va hokazo. O'shanga sabablari ko'p bu narsa. Bor, bor. Albatta, nima deydi, har xil behayo narsalarni ko'rsatish mumkin emas, misol uchun. Endi albatta so'kish mumkin emas, boshqa qilish mumkin emas. Bu nafaqat reklamada, bu senzura umuman O'zbekistonda ko'p joyda bor. Bo'lgani ham bir tomondan yaxshi bo'lgani ham. Misol uchun Qozog'iston reklamasida har xil nima deydi, uyatsiz narsalarni ko'rsatish mumkin, tushunishim bo'yicha qanaqadir bir ma'lum bir qismi ana qilish mumkin. Lekin bizda 100% mumkin emas. Taxminan bir xil bularni hammasi. Hozir men ayta olmayman qaysidir narsa faqat bizda bor yoki yo'q degan. Endi bizda ko'proq nima deydi, shu ma'naviy, ma'rifiy bo'lish kerak hamma narsa, lekin u ma'naviyat o'zi nimaligini odamlar ko'pchilik ko'pincha o'zi ham tushunmaydi. Shunga juda abstrakt narsalar bular. Kelib biz bilan choy poy ichib ketsa bo'ladi misolchun. Kompyuterimizni yoqib berishimiz mumkin. Taxminan shunaqa eshitishimiz mumkin, bir 10-15 minut eshitib, ha, rahmat deb. Hazillashyapman albatta, 100 dollarga nimadir olsa bo'lsa kerak, 100 dollarga u 1 million so'm bo'lyapti taxminan hozir. Agar biz endi production nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, bizda nimani prodyuser, rejissyor, operator, xudojnik, kostyumer, bularni unutib yuborish ham mumkin. Nima, albatta bitta operator olib kelib, o'shani o'zi bilan bir amallab nimadir olsa bo'ladi. Endi u production bo'lmaydi bu narsa. Qanaqadir bir freelancerni qiladigan ishi. Lekin olsa bo'ladi nimadir. Yo'q, unaqa narsalardan biz yiroqdamiz. Chunki bilmayman, bu narsani olishga sabab ko'rmayapman-da. Endi bu narsani bu-ku misol uchun buni monetizirovat qilish mumkin bo'lsa, bunga shunga yarasha bir qonun qoidalar bo'lsa, demak, Amerikadami qayerdadir bo'lsa, balki bu narsani olsa bo'lar edi. Bizda nima deydi? Mani ishim bari reklama roliklar asosan. Nima qilaman men unaqa narsalar olib? Ish shundoq ham yetarli, usiz ham. Lekin 1-2 marta chiqishgan bunaqa taklif bilan hazillashib, albatta olasanmi, olinglar yo'q yo'q. Chunki har bir video oladigan odamga mana shu bunaqa savollar bo'ladi. Albatta juda g'alati savol, bunda o'ylab qarasa, lekin
bu narsaga yaqinlashmaymiz. Endi qimmat degan narsa bu solishtirganda bilinadigan narsa-da. Boy aytganimizdek, mana 100 dollarga ham nimadir olsa bo'ladi. I qimmatroqga ham olsa bo'ladi-da. Bu nimadan kelib chiqadi? Masalan, bu yerda целый команда bo'ladi-da. Production oladigan bo'lsa, prodyuser, rejissyor, xudojnik, operator, production manager, второй rejissyor, casting manager, make-up, har xil anaqala nima deydi, key grip degan odamlar bor, gafferlar bo'ladi, masalan, uchun texnический personal. Men bu temir-tersey texnikani olib keladigan, olib ketadigan, mashina bormi, boshqa bormi, lokatsiyani gaplashish kerak. Aktyorlarga konsekvensiya pul to'lash kerak, masalan, bu yerda целый bir sex zanu zavoddagi narsa-da, ishlab chiqarish protsessi bor bu yerda. Birinchi ideya qilinadi. Keyin u ideya taqdim qilinadi klientga, masalan, o'sha yerda kim chiqadi? O'sha potrebitelga nima message berishingiz kerakligi, masalan, mashinaga o'xshagan etaplari bor-da. Anaqadan keyin o'sha mana production именно syomka kuni bo'ladigan bo'lsa, ungacha pre-production degan anaqa bor etap. O'tda ya'ni mashinalar qidiriladi, topiladi, tayyorlanadi. Productiondan keyin post-production degan etap bor. Montaj qilish kerak, uni qayta korreksiya qilish kerak. O'shaning uchun bu narsa hech qanaqasiga arzon bo'la olmaydi, chunki har bir odamga pul beriladi, har bir texnika bor, boshqami hammasi pul. Sifatli narsa xolisi u baribir mashinaqa yo'l bilan qilinadi. Ko'pchilik sekundaga qarab hisoblaydi. Biz sekundaga qarab emas, umumiy bir složnostiga qarab hisoblaymiz. Misol uchun, mana biz video emas, animatsion roliklar ham qilamiz-da. Animatsiyada 1 minutlik rolik uchun, misol uchun 10 ta personaj yasash mumkin-da. 10 ta personaj bir-biri bilan gaplashib, urushib, yiqilib, qoqilib bir narsalar qilib yuradi, misol uchun. Ya'ni 3D animatsiya bo'ladigan bo'lsa, har bir ta personajni yasab chiqish kerak, 3D modelini, uni teksturirovat qilish kerak, ichiga skeletini qilish kerak, animatsiya qilish kerak. Endi shu 1 minutlik narsa xuddi shunaqa ssenariy bo'lib turib, 10 sekund bo'lsa ham, 1 sekund bo'lsa ham, xuddi o'sha 10 ta odamni modelini qilish kerak-da, misol uchun. Ishi shunaqa. Shuning uchun bu birinchidan noto'g'ri sekundiga qarab. Xuddi shunaqa живой videoda ham 5 sekundlik rolik bo'lishi mumkin. Masalan, 50 ta odam turibdi, mana futbol haqida ovoz 11 taga 11 ta. Lekin 5 sekund turibdi, masalan, bir narsa dedi, har bittasini chaqirish kerak, bo'yash kerak, pul berish kerak, kiyintirish kerak, ovqatlantirish kerak, kamida, to'g'rimi? Shunga har xil bo'lishi mumkin. Bitta videoni tekinga tekinga degan narsa ham juda ko'p-da. Tekinga olib bering, portfolioingiz uchun olib bering. Biz boshlayotgan kompaniyamiz, pulimiz yo'q. Yoki biz ham 15 etajli biznes center qurib qo'ydik-da, Italiyadan ustalar olib kelib remontlar qilib, hamda luxury mebellar qo'yib qo'ydik, pulimiz uchib ketib qoldi-da. O'shaning uchun rolikni tekinga olib bering, bizga deydiganlar bor-da. Ularni ku mana sababi bor, ko'ryapsizmi? Endi qimmat divanlar olib qo'yibdi, ishlatib qo'yibdi, puli yo'q. Sizga nima sababingiz bo'lsa, qanaqadir tekinga olib berishingiz mumkin. O'ylab ko'rish mumkin-da, chunki. Shunaqa rolikdan muhimroq narsalarga ketib qoladi-da pullar. Bizga kimmiz nima rolik tekinga ham oldirsa bo'ladi-yu, ikkita nom bilan davo nima kamerachi kelib. A divan o'zidan o'z kelib qolmaydi yoki mebel anu qimmat remont deb qolmaydi o'zidan o'z. Casting direktorimiz bor. U o'sha kerakli hajmdagi bir odamlarni top beradi. 10 ta, 20 ta, 50 ta. Lekin ko'pincha men o'zim Facebook sahifalarimda yozaman. Bizda shunaqa mana rolik olinyapti, qiziqadigan bo'lsa keringlar, yozib tushib ketasizlar deb. Chunki menga juda ko'p yozishadi-da. Okey, iltimos, reklamalarda chiqinglar, agar bir sizga rolli bo'lib qolsa deb, misol uchun. Bir xil pul ham bermoqchi bo'ladi. Endi unaqa narsa biz anaqa qilmaymiz. Hayotda men kimdirdan pul olib olmaganman hech kim. Maksimum shu juda qiziqishi bo'lsa kelib, mayli o'zi tekinga kelib qanaqadir rollarda anaqa qiladigan bo'lsa tushib ketishi mumkin. Lekin unaqa menga pul berib, shuning uchun yoki
bunaqa narsalar bo'lmagan. Men baribir qanchadir qismimizni beramiz, ya'ni bari yo'l kirasi bor, boshqa bor. Qoplab beramiz. Shuncha harakat qilaman shunaqa odamlarga shans berishga. Men harakat qilaman o'zim qilishga hamma narsani. Endi baribir ko'rib chiqasiz, mana referensiya degan narsa bor, qaris yo'dan buyodan. Keyin uje deyarli hamma narsa o'ylab topilib bo'lingan-da, bu yerda bir yengillik qilish qiyin. Shunga qaramasdan biz harakat qilamiz o'zimiz qilishga. Unaqa o'g'irlayman deb aytolmayman, chunki haqiqatdan o'g'irlamaymiz. Lekin nima deydi? Shunaqa bir savpadeniyalar bo'lib qoladi. Bizni nimadir olsak, keyin chiqib keladi, a bu narsa bo'lgan ekan misol uchun. Bizni qidirib bir research qilayotganimizda bu narsa chiqmasligi mumkin. Shunaqa tomoni bor. Ana biz siz bilan kelishdik-ku, tekinan bo'lishi mumkin. Bu reklamani qilib 50 million, 100 million bo'lishi mumkin, 10 million bo'lishi mumkin. Bu hamma narsa shunaqaga bog'liq. Buni сложностиga. Nechta odam ishlaydi bu yerda, ideyani o'zi qanaqa. Mana ideyada ham gap ko'p-da. Misol uchun odamlar mana shu narsaning qadrini bilmaydi. Chunki bitta ideya bilan juda katta narsalar qilib yuborish mumkin. Ideya bor, realizatsiyasi bor bu narsani. Biz uni ham buni ham qilamiz. Narx masalasi bo'yicha gapirsak, mana ko'pchilik bitta reklamali rolikda shu bir 10 ta message yetkizib keladi-da, bunaqa bo'lish kerak emas. Bitta rolik, bitta mana reklamali nositelda, o'sha billboard bo'ladimi bu yoki rolik bo'ladimi, bitta message bo'lish kerak. Bitta reklama, bitta message. Bo'ldi, misol uchun bizani mahsulotlar eng sifatli yoki bizani mahsulotlar arzon yoki bizani mahsulotlar yosh onalar uchun, misol uchun yoki bolalar uchun. De, shunga o'xshagan bitta mesaj bo'lish kerak. Shunga nima deydi bu? Bu narsada ekonomik qilish kerak emas-da. Har bitta ideya unikalni narsa-da. Tushunasizmi, keyin biz misol uchun mana menga kelib oldingiz nimadir, mana bu lokatsiyada ikkinchi marta yana bu lokatsiyada olmaymiz, to'g'rimi? Boshqa lokatsiya bo'ladi, uning narxi boshqacha, buning narxi boshqacha. Shuning uchun o'rta narx o'rta narx degan poniyatchani o'zi g'alati bizdan soqida manimcha. Menga eng yoqqani bitta antivirus roliki bor. Daje Kanski Lev bo'lgan, manimcha zolota yoki bir anaqa ili serebro bo'lgan. Shunda bitta odam chiqib keladi i ikkita odam turgan bo'ladi. Bunda bittasida pользователь deb yozilgan, ya'ni o'sha foydalanuvchi, bittasida zarajonli saytmi bir narsa deb yozilganda, xullas. Pользователь mana chiqib keladi, do kelib, ana zarajonli sayt deb yozilgan odam oldiga turmoqchi bo'lganda, uni orasiga boshqa odam turib oladi, antivirus deb yozilgan. Bunda turib olib qilishni boshlaydi. A bu odamda yaxshi sayt deb yozilganda, qo'pol qilib aytganda, shu 3 tami 4 ta odam bilan ko'rsatib berganda, antivirus yomon saytdan seni asrab yaxshi saytga yuboradi degan anaqani ideya. Juda genial ideya. Juda bir kapeyichni byudjet, do. Ancha muncha ishni bajargan shu rolik. Endi klipmeyker qancha ishlasa shuncha pul topadi-da. Rejissyor ham reklama oladi roliklar. Ya'ni to'y oladigan bolalar bor-da. Misol uchun to'y oladigan bolalar ertalabdan kechgacha bitta to'y oladi. Yarim kechasi to'yni tugatib, borib uxlaydimi yo'qmi, ertasiga yana ertalabdan to'y mashinaqa. Juda mehnatkash bolalar bor, shunaqa har kuni ishlaydiganlar bor. Misol uchun yoki bir haftada bitta, bir oyda, bir yilda ikkita rolik oladiganlar bor misol uchun-da. Hamma har xil kim qanaqa ishlasa shunga qarab topadi pulni. Endi 2-3 ming topsa kerak. Kamida. Endi sizlarning rejissyorlikka men internetda o'qiganman. Endi bizada nima deydi, shunaqa bo'lganman o'z kichkinaligimda kompyuter o'yinlari razrabochiki bo'lmoqchi bo'lganman-da, svyazga kirganman o'qishga. Svyazda o'qiyotganimda shu mana shu sohaga qiziqish paydo bo'lganda, ko'proq mana reklama, videoga, animatsiyaga shunaqa bu yo'lga ketib qolgan. Endi hali ham razrabochik igr bo'lish maqsad bor, xudo xolasa bo'lamiz, bu rasharatsiya qilib. Bilmadim, men jilet qilmayman, shu teatralni yami boshqa joyga kirmaganimga. Endi o'tib bitirgandan keyin mana Kiyevda o'qib keldim. Hozir mana Moskvada o'qiyapman onlayn kursda. Mana Amerikaga borib ko'rib keldim bir ikkita anaqani, o'sha nima deydi, Gollivudda bor, tanish Gollivud emas, nima Los-Anjelesda
o'tdagida bilan gaplashib ozgina praktika bo'ldi. Sankt-Peterburgda borib praktikatsiya qilganman Amerikada shu imeniti operator rejissyorlar bilan. Mashina qilib nima deydi? O'rganganman-da bu narsani. Bizning kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang va albatta yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing. Qaysi kasb to'g'risida ko'proq bilish xohlaysiz? Kommentariyda yozib qoldiring.